Salom alaykum o'zim yo'q so'ralashib so'rashardi o'zi. Deb qo'yasiz. Kibr yaxshi narsa emas. Ikkita video oldi degani ustimizda degani emas, hammasini ishi bor. Eslab qoldim ammo omad. Do'stim, men kibr emasman. Zo'r ekan, ha, Behruz? Ha? Olamiz aka, nechi pul? 100 million. Bo'ldi aka, ura bering, olib ketamiz. Pulni betiga qaramaydigan kibr bo'lib ketibsan. Eski narsalar olib yurgani esingdan chiqmasdi eski bozorda. Aka, kerak emas, ura bermang, kerak emas. Ya odam нормальный muomala qiluvchi kibr bo'lib muomala qilish shart emas. San ham o'shanaqa oddiy odamiding oldin. Azizlar, mani bitta pochkam ishlamayapti. Qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Uni odamni qara bitta pochka ishlamayapti, yordam berish kerak ekan. Shunga bitta pochkangni bersan. Jinnimisan sen? Kibrsan desam ishonmaysan. Odamdan yaxshilik qoladi, berish kerak pochkasini. Bu darajada qachon kibr bo'lding? Sezmay qolganim qor. Oldin bir beg'ubor bola edi, kibrda shumi? Bo'ldi. Bu darajada kibr timsoli bo'lma. Bo'ldi, bildik. Telefoning qo'liga bo'lgan patsvet ekan. Kibrlanmagin, bo'ldi. Ey, kibr kibr durma, kibr demaslik uchun nima qilishim kerak? Ayt. Nima, zubasi tishingga ulash. Ko'rdingmi? Kibr desam ishonmaysan. 1 minut ko'rib tura olmading, 3 sekundda tashlab yubording. San nafaqat kibrsan, san mendan jirkanasan ham. Bang.